I I I I told you you all all that I was the the greatest greatest. of time. I'm show how great am. am bilasizmi muhammad ali nima der edi men eng buyukman men u bilan ko'rishganimda riyozda u allaqachon Alzheimer kasalligiga uchrab bo'lgan edi u gapirishda qiynalgan bo'lsada hali sekin gapira olar edi u menga aytdi bilasanmi mening hayotimda sodir bo'lgan eng yaxshi narsa bu alsgeymer kasalligim agar bu kasallikka ke uchramaganimda qabrga men eng buyukman deganimcha ketgan bo'lar edim bu esa shirk alloh meni o'rnimni bildirib qo'ydi men eng buyuk emas ekanman u meni bosib qo'ydi va o'sha vaqtda u menga aytdiki u oldinlari davat qilar edi islom haqida kichik kitobchalar tayyorlab u taklif qilingan har bir marosimdan oldingi kechada chunki bu marosimlar musulmon bo'lmaganlar bilan to'lib ketar edi u marosimdan oldingi tunni yoki ikki tunini mana shu kitobchalarni imzolash bilan sarflar edi bu kitobchalar esa islomning nimaligini ta'riflab berar edi islomdagi namoz nima islomdagi ro'za va hokazo u juda ohistalik bilan har bir kitobchaga 5 daqiqa vaqtdan sarflab imzolab chiqar edi erinmasdan vaqtini ketkazib imzolab chiqar edi chunki u bilar edi bu marosimlar tugagandan so'ng bu kitobchalar odamlarga muhammad alini imzosi bor bo'lgan kitobchalar deb tarqatiladi va odamlar ularni talashib olishadi balki ular islomga kirib ketishmas asosan kirishmagan ham lekin hech bo'lmasa ular uning imzosi bor bo'lgan bu bo kitobchalarni uylariga ki olib borib unga qarab bu nima ekan o'zi unda nima yozilgan ekan deb qiziqib qolishar va balki uni o'qishni boshlashar u o'lgunicha mana shunday ko'rinishda da'vat qilishda davom etdi alloh uni rahmatiga olib jannatlarga kirgizsin va uning gunohlarini mag'firat qilsin